O'zbekistonliklarga shoshilinch tezkor xabar. 3-5 may kunlari ogoh bo'ling. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun videosiga birdona like va albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Joriy yilning 3-5 may kunlari kutilayotgan kuchli yomg'irlar yog'ishi sababli respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida, jumladan Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand, Navoiy, Jizzax, Toshkent viloyati, Namangan, Farg'ona, Andijon viloyatlarida sel suv toshqini hodisalari yuzaga kelishi mumkin. Tog'oldi va tog'li hududlarda istiqomat qiluvchi fuqarolarni, dam oluvchi hamda tog'li hududlarda harakatlanuvchi haydovchilarni ehtiyotkorlik choralarini ko'rishini so'raymiz, deyiladi xabarda.